Man yomon maraz bobo bo'laman qarasam borku. Ertalab soat 5 dan turib olib hammani uyg'otaman-da. Hamma uyqusirab ishga ketgandan keyin yotib uxlayman. Man maraz bobo bo'laman. Hamma qarindoshlar yig'ilganda yangisidan bor deb har safar bitta latifani aytib beraman. Tag'in kulmasa xafa bo'laman keyin. Kechki payt ayni ovqatlanadigan payt o'zim uxlaganga savolamanda ovqatlanib bo'lish bilan chiqib kelaman. Chaqirmaysizlarmi bir og'iz? Maraz bobo bo'laman man. Uyimda 3 ta nevaram borligini bilib turib 2 ta chupa-chup solib kelaman. Kun bo'yi televizorda bir balolarni ko'rib o'tiraman-da, kechqurun nevaralarim futbol ko'rish boshlaganda svet pul ishlaydi deb o'chirib qo'yaman. Yomon maraz bobo bo'laman man. Nevaramni uylantiraman-da, har kuni kechqurun chaqirib olib boshini qotiraman, nimaga bola bo'lmayapti deb. Yomon maraz bobo bo'laman man. 50 ga kirmay soqol qo'yib olaman-da, 65 ga kirgandan duo qilib yuraman, bolam meni yoshimga yetib yurdi. Ayni yotib qolganimda oxirida o'shangacha hammaga aytib yuraman, bir xum tillam bor, bir xum tillam bor debdi. Ayni yotib qolganimda eng yomon ko'rgan nevaram oldimga chaqiraman-da, hammani yig'aman, hamma yaqinlarni yig'aman-da, eng yomon ko'rgan nevaram oldimga chaqiraman-da, bu yoqqa kel deb. Qulog'iga tilla yo'q deyman-da. Ketayotgan payt hammaga teng bo'lib ber deyman.